Yo, barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu Sherozbek Play kanali va sizlar bilan bugun biz o'sha mashhur Dream League Soccer 2019 o'yinini qaytadan o'ynaymiz. Do'stlar, men bu o'yinni Google'dan yuklab oldim va hozir ilk o'yinimni o'ynayapman va u ham tugash arafasida. Do'stlar, bir endi sayohat qilay dedim-da. Mana songa xushtak ham chalindi. Do'stlar, bugun maqsadim mana shu yerda Galacticos qurish. Galacticos. Shuning uchun ham men nafaqat Dream League'ni o'tkazdim, balki uning modlarini ham o'tkazdim. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Pullarga qarang, pullarga. Shunday do'stlar. Galacticosdan bizda faqatgina hozir Benzema bor, chunki endi boshladik o'ynashni. Va men endi umumiy Galacticosni Ronaldodan tortib Navasgacha barchasini hozir sotib olaman. Tayyor bo'lsangiz, men bugungi videoni boshlab bo'lganman. Hozirroq like bosib qo'yinglar. Mana bizning ilk futbolchimiz bo'ladi Keylor Navas. Ana Keylor olindi do'stlar. Xo'p. Nima edi bu? Do'stlar, endi qolgan futbolchilarni ham sotib yuborishga yo'q. Bo'lmas ekan. Xo'p, uning yordamchisi o'sha paytlarda kim edi? Albatta, Thibaut Courtois. Keyinchalik Thibaut Courtois asosiy tarkibni yutib chiqadi va Keylor Navas afsuski Real Madridni tark etadi. Endi chap qanot himoya. Bu albatta Marcelo. O'sha mashhur braziliyalik himoyachi, chap qanot himoyachisi Marcelo. Xo'p, keyingi futbolchimiz ham albatta himoyachi. Ya'ni aytmoqchiman, bu kimligini bilasizlar hozir. 3, 2, 1. Dani Carvajal. Uning ham prime davri bo'lgan, bilasizlar, juda ham kuchli bo'lgan. Endi esa qonli ikkilikni birgalikda tomosha qilasiz men bilan. Mana o'sha El Capitano Sergio Ramos. Do'stlar, Ramos mening kumirim bo'ladi. Aytgancha do'stlar, Ramos bilan birgalikda o'sha payt Rafael Varane o'ynagan. Shuning uchun ham Rafael Varanni sotib olamiz, lekin asosiy tarkibga qo'shmaymiz. Chunki albatta Sergio Ramosga yordam beradigan uning akasi bo'lib qolgan bir futbolchi bor. Menimcha uni hamma tanidi. Cristiano Ronaldoning eng yaqin do'sti portugaliyalik qotil Pepe. Do'stlar, Galacticos qaytadan tiklanyapti. Va bu safar men niyatim qat'iy. Hamma deyarli barcha sovrinlarni qo'lga kiritish. Xohlasangiz keyingi videoni agarda Barsaning futbolchilari bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri, fanatlari bo'ladigan bo'lsa, Barsaning o'sha eng prime davridagi tarkibini qaytadan tiklab berishga harakat qilaman. Faqat mana shu 2019 Dream League 2019 o'yinida bor bo'lgan barchani tiklayman. Boshqalarni esa afsuski qilolmayman. Xo'p, bizda keyingi futbolchi bu Madridning afsonasi. Afsuski 2025-yil Madrid bilan xayrlashgan o'sha mashhur Luka Modric. Realda karyerasini yakunlamoqchi edi, lekin uning orzusi jahon chempionati.
va u terma jamoasiga oxirgi marotaba ham yordam bermoqchi bo'ldi. Biz unga omad tilaymiz. Keyingi futbolchimiz esa kimligini bildingiz shekilli. Toni Kroos. Toni Kroos do'stlar, Germaniyaning dahosi, juda ham ajoyib bo'lgan yarim himoyachi, barcha yerni ko'rgan, kuzata olgan o'sha mashhur futbolchi Toni Kroos. Va do'stlar, endi sal zamina, ya'ni zaxirani ham to'ldirib qo'yishimiz kerak. Shuning uchun Isco ham menga juda ham yoqadi. Zo'r futbolchi bo'lgan. Hozirda Real Betisning hujumkor yarim himoyachisidir. Do'stlar, yana bir futbolchi qolib ketdi va men uni ham sotib olishim kerak. Ya'ni James Rodriguez. Do'stlar, adashmasam shu 2016-2017 yilgi mavsumni futbolchilari bu. Yana ham to'g'risini bilmayman, chunki 2016-yilda men endigina 4 yosh bo'lgan bo'lardim. Lekin undan keyin 10 yil yashab qo'ydim, qaranglar. Va bizning qonli Bermud uchburchagini yakunlab beradigan futbolchi bu braziliyalik mashhur hozirda Manchester Unitedning futbolchisi Casemiro. Do'stlar, nostalgiya bo'lyapti, nostalgiya. Eshitganim sari, ularni ko'rganim sari mazza qilib yuboryapman. Do'stlar, yana bir futbolchini sotib olishim kerak. U qadrlanmadi yaxshigina hozir, lekin eng yaxshi chap oyoqning egalaridan biri mening uchun, endi sizlar uchun bilmadim. Eng yaxshi chap oyoq menimcha hozir Messida. Lekin Asensioning zarbalarini uncha darvozabon qaytara olmasdi va men uni o'z tarkibimga qo'shib olaman. Marco Asensio. Do'stlar, keyingi videoyimda men shunday qilmoqchimanki, agarda Dream League Soccer 2019 o'yini sizga yoqqan bo'lsa, men keyingi videoyimda albatta yana shu o'yinni qo'yaman. Nega sotilmayapti bular? Yo'qda. Sotilmayaptimi? Hozir buni to'g'rilaymiz. Carvajal, bo'ldi. Menimcha endi sotilishi kerak. Xo'p, Ferguson, Busin, nima bu? Scott McKenna, Lindsay. Xo'p, Tanser, Clark, Barnes, Freer. Yaxshi. Galaktikosni oxirgacha yig'ib qo'y deyapti. Mayli. Albatta yig'ib qo'yamiz-da. Xo'p. Bizda chap qanotda. To'g'ri, adashib ketdim. O'yin qanotda. Mana shu Barselonaning futbolchilariga umuman imkoniyat bermagan. Tezlik bilan hammani ortda qoldirgan Gareth Bale'ni qo'yamiz. O'yin qanotning egasi. Gareth Bale, Waleslik futbolchi. Afsuski, u futbolchilik faoliyatini yakunlab bo'lgan va hozirda lekin golf bilan shug'ullanadi. Xo'p. Va nihoyat. Real Madridga juda ham ko'p sovrinlarni olib kelgan. Real Madrid qilgan. 438 ta o'yinda 450 ta gol urgan. Eng ko'p futbolkasi sotilgan. 7-raqamning haqiqiy egasi. Butun dunyodagi eng yaxshi top urar.
Portugaliyaning yetakchisi, nafaqat Portugaliyaning, o'zini har bir borgan klubida yetakchi bo'lgan. Juda ham kuchli. Tarixda Messi bilan birga tilga olinadigan Messining raqobatchisi Cristiano Ronaldo bu galaktikosni yakunlab beradi. Ha do'stlar, Cristiano Ronaldo 2009-yilda Real Madridga o'tadi. Shundan so'ng yana 9 yil mobaynida Real Madrid klubini himoya qiladi, Real Madridning sha'nini himoya qiladi. 2018-yil afsuski Kiyevda bo'lib o'tgan finaldan so'ng afsuski nima deydi? U bilan xayrlashgandik. To'xtanglarchi. Isco olindi, Modric olindi, Kroos olindi. Casemiro. Men uchun tarixdagi eng yaxshi futbolchilar bu Cristiano Ronaldo va Lionel Messi. Ana Casemironi olgan shekilli, bilmadim, lekin yana bir bor safimizga qo'shib oldik. Yana ham tushunmadim, to'g'risini aytaman. Yana bir futbol Marco Asensio nima qilyapti bu yerda? Uni ham sotib olgan holda. Yana bir futbolchi bor, Ronaldoni o'rnini bosadi deb kutgan edi barcha, lekin muxlislarning bu ishonchini oqlay olmadi. Shunday bo'lsa ham, uning o'ziga yarasha muxlislari bor. Juda ham yaxshi futbolchilardan biri. O'zining prime davrida hech kimdan qolishmagan, ayrim futbolchilardan qolishmagan Eden Hazard bo'ldi. Mana shu bilan Galaktikos yopildi. Endi qolgan ortiqcha futbolchilarni sotib yuborish kerak va o'sha 4-3-3 sxemasini qo'yish kerak. Xo'p, do'stlar, endi sxemani o'zgartiramiz. 4-3-3. Himoyada Marcelo, Carvajal, Ramos, Pepe. Darvozada Keylor Navas. Yarim himoya uchligi Kroos, Casemiro va Modric. Chap qanotda Cristiano Ronaldo. Hamda o'yin qanotda Gareth Bale va hujum uchligini BBCni tugatadigan futbolchi bu Karim Benzema. Do'stlar, shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, hoziroq like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring. Hamda videoni ko'proq insonlarga yuboring. Do'stlar, Telegram kanalimga ham obuna bo'ling. Shunchaki kuchukcha Sherozbek Play, pastki chiziqcha Play hamda adashib ketdi do'stlar. Shunchaki Sherozbek deysiz, kuchukcha bilan keyin pastki chiziqcha qilasizda Play deb yozasiz va bir raqamini qo'ysangiz bo'ldi. Sherozbek Play kanali sizlar uchun muntazir bo'ladi. Xudo xohlasa, men sizlar bilan u yerda stream ham qilmoqchiman. Albatta, kanalimdan uzoqlashmang. Ertaga ham Xudo xohlasa video chiqarishga harakat qilaman. Xayr do'stlarim, doimo sog' salomat bo'ling.